Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 7-noyabr. Biz Toshkent Sergeli mashina bozoriga kelgan do'stlar, sizlarning e'tiborlaringizga bir qism to'liq Captiva'larni e'tiborlaringizga havola etaman. Marhamat, videolarni oxirigacha ko'ringlar. Bundan keyingi qismlarimizda har xil Lexus, Mercedes-Benz va Toyota, shunga o'xshagan barcha turdagi yangi marka mashinalardan bo'ladi do'stlar. Videolarimizga kutibdan like bosib, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiringlar do'stlar va keyingi videolarimizda qanaqa mashinalar chiqarishimizni kommentariyada kutib qolamiz sizlardan. Biz Sof Savdo Intel magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Do'stlar, Captiva'ning oppog'i, ko'pchilik bizdan Captiva so'raydi. To'g'risi, Toshkent Sergelida Captiva'lar juda ko'p ekan. Mana shu Pony Captiva do'stlar, hozir barchasini e'tiborlaringizga havola etamiz. Yoqqanini tanlab-tanlab, telefonlashib, kelishib olaverasizlar do'stlar. Bizda birinchi Captiva ko'ryapsizlar. 2015-yil ishlab chiqarilgan. 15 ishlab chiqarilgan yili kraskasi top toza 63 ming probegda do'stlar, 63 ming yurgan. Orqa oynada tonirovkalar bor ekan. Salonlari mana do'stlar, ko'ryapsizlar, kojinli o'rindiq, podogrev knopkalari bu yoqda ko'ryapsizlar, avtomat korobka, cruise control borida. Bilasizlar, bu 3 obyomli motorda, 3 obyomli ya bu. 3 obyomli motorda o'sha pony oldi orqa tortadiganidan. Kresta toza deyilyapti bizga. Yurgan 63 ming ekan. Balonlarni ko'ryapsiz, 4 tala baloni ham. Ya'ni yaxshi holatda balonida chiqim yo'q mashinani. Agar kim qiziqsa mashinaga, kimga qiziq bo'lsa, mana shu yerda nomerlari bor, ko'rsatamiz, o'zingizlar aloqaga chiqasizlar. 99 kodi bilan 32314, yana bir nomerlari bor, 98 kodi bilan 313-0032 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hozir narxini aytib bo'lyapsiz aka buni? 21 ming kami bor. Kelishiladi. Faqat naqdga ham yo kelishaverasizmi? Naqdga. Faqat naqdga do'stlar, eshitdingiz? Faqat naqdga savdolashalar ekan. 21 ming. Ha, bank qilib beraman desa ham, imkoniyat bor. Aha, libo'y mashinaga kelishaveradi. Do'stlar, ko'pchilik Captiva so'raydi bizdan. Marhamat, yangisi, to'g'rirog'i turgan mashina ekan, probegi endigina 3000 km ekan, 3000 kraska top-toza. 2018-yil ishlab chiqarilgan, texnik holatlar yaxshi. Endi yangi salondan chiqqan, 3000 o'shani oralig'ida 3800 km yurgan ekan. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, 2 tur obyomlik motorda. Xo'p. Narx necha pul ekan buni? 27500. 27500 kami bor, kelishiladi. Faqat naqd kami yo'q. Naqdga yo'q. Avtokredit ham kelishaveradi. Necha pul puli borlarga? Oldindan 11 ming puli borlarga eshitdilar do'stlar, avtokreditga kelishaveramiz deb aytganlar. Ezib qo'yasizmi pultini? Mashina. Yopiq ekan. Cho'ntagingizda bo'lsa ezib qo'ying pultini. Pultini ezib qo'ying. Bitta kalitni ochvorga. Bermagan zat qo'ysa bo'ladimi? Ha? Bermagan zat qo'ysa bo'ladimi? Qanchaga bermadi, qancha qo'ysa berar ekan deb. 26 ga bermadi. 26 gacha savdo bo'ldi, berilmadi. Qo'shganga beriladi. Eshitdingiz do'stlar, 26 ga berilmadi. Agarda 11 ming dollar puliz bo'ladigan bo'lsa, avtokreditga berilaverar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, necha raqamlarga telefon qilsan aka? 93lik 399005. 93 kodi bilan 399045 raqamlariga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hozir men bir qator salonni ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Endi yangi mashina bir xilgina tashqaridan so'ng kelsam, ichini ham ko'rsatib qo'ying deyapti. O'shaning uchun salonlarni ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Aytib o'tganimizdek, 3800 probegda avtomat hamma o'rindiqlari hammasi o'sha salondan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holatda turibdigan mashina. Nomerini aytdik, narxini aytdik. Qiziqsanglar aloqaga chiqib olasizlar. Ushbu mashinani Toshkent Sergeli mashina bozoridan ko'rsatyapman do'stlar.
Hafta bozorda yana bir Captiva 2015'te işlep çıkarılgan ekan. 15-16 mana ko'ryapsizlar, 15-16 20800 narx so'ralyapti. Kami bor albatta. Yurgani 87000 kilometr yurgan. Kraska top-toza ekan. 4 ta baloni yangi baloni do'stlar. 4 ta yangi baloni. Tonirovka orqa oynalarda saloni o'sha bu ham 3 avionli motordagi masalan. Ko'ryapsizlar. Bluetooth media tizim avtomatik korobka o'rindiqlar qiziydi. Kraska toza 87000 probek. Hozir nomerlarni ko'rsataman. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar telefon raqamlariga. 4 ta balon yangi do'stlar. Ha do'stlar, mashina ma'qul kelsa 98 kodi bilan 313-00-32 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Narxi 20800 degan kami bor ekan, albatta kelishiladi. Agarda bankdan pul beraman desanglar ham, kelishaveramiz deb deganlar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Do'stlar, avtobozorda keyingi Captiva qop-qora 2017-yil ishlab chiqarilgan 4 ta yangi balonda, mana bu qimmat balonda charm qo'plasak, yumshoq, yaxshi yangi balon. Yurgan probegi do'stlar, yurgani 57000 yurgan ekan do'stlar. Ko'ryapsizlar, cruise control bor, avtomat korobkalari bu yoqda. O'rindiqlar qizishini bilasizlar bularni. Yaxshi holatda 57000 yurgan, urinib ketmagan, unaqa chiroyli. Qolipda saqlangan. Bu yoqlarni ko'ryapsizlar. Xo'p. Narxini bilamiz, egasining nomerini bilamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Hozir ushbu mashinani Toshkent mashina bozoridan ko'rsatyapman. To'g'risi bu yoqda unaqa variant nimalar yo'q ekan, faqat naqd pul ekan do'stlar. Agar variantlari ham bor ekan, boshqa qatorda, boshqa bo'limda ekan. Agar qiziq bo'lsa, sizlarga keyingi videolarda o'shaqalarni e'tiborlarsiz havola etaman. Aka, narxi necha pul bunisini? 24.5 ming kami bor kelishiladi. Xo'p. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilishadi aka? 97 kodi bilan 763 75 75 raqamlarga telefon qilasizlar, biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Aka, bermagan bahoyingizni ham aytib qo'ysak bo'ladimi? Manchaga bermayapti, buncha qo'ysa berar ekan deb. Bunaqasi shart emas. Qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, mashinaning ustiga kelishiladi. Do'stlar, Captiva 2 so'raganlar uchun marhamat. Toshkent Sergelidan Captiva 2 oppoq rangdagi kraskasi top toza deyilayotgani 2012-yil ishlab chiqarilgan 106000 km yurgan 3-chi pozitsiyani Captiva 3 ni balonlar qo'yilgan, ko'rasiz diska baloni qo'yilgan. Balonlari yaxshi holatda, chiqimi yo'q balonlar. Orqasidan ko'rsataman do'stlar. Orqadan ko'rish, orqasi 3 qilingan. Oldi o'zini holatda o'sha Captiva 2 bo'yicha turibdi. Kraskalari toza deyilyapti, orqa oynada tonirovka bor. Salon mana 106000 probek, avtomat korobka va pojini o'rindig'ini ustidan materialni chekol taqib qo'yilgan. Hozir narxini bilamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aka, narxi necha pul deyapsiz buni? 15 so'rayapsiz, kami bor. Kelishiladi albatta. Faqat naqdga sotasizmi, kelishaverasizmi shoshilib odamlar bo'lsa? Faqat naqdga. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamga telefon qilasizlar? 931-11-01 raqamlariga telefon qilasa, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Ma'lumotdan bor mana. Ko'ryapsizlar, shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kraskasi toza deyilyapti. Do'stlar, Tracker 2019-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza. Yurgani 49000 deb aytib o'tilyapti. O'sha Tracker 1 ko'ryapsizlar, balonlar yaxshi, yangi holatda 2019 top toza. Nomerlarni ham ko'rsatib qo'ya qolaman. Shu yerda 99 kodi bilan 873-28-23 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Narxini video so'ngida aytaman. 48700 mana. Narxini bilamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib berasizlar.
Paketki narxi nechmi buni? 6200. Yenge gudiyor dalolat taqilgan, gudiyor yaxshiroq taqilgan, ya'ni oyoq chiqqan zinalari qo'yilgan. Parok qo'yilgan, 4 ta yangi balon taqib qo'yilgan. Gudiyor yaxshi. Aha, eng yaxshi balondan qo'yilgan, eshitdilaringiz mana o'zlaringiz. Narxi 16300 kelishiladi. Faqat naqdkami yo kelishaverasizmi? Faqat naqdga. Mashina ma'qul kelsa o'sha ko'rsatgan raqamlarga telefon qilasizlar. Bitta qaytarib qo'yaman. 99 kodi bilan 879 28 23 raqamlariga aloqaga chiqasizlar va batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Do'stlar, Captiva'ni oppog'i 2015-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top-toza. Yurgani qancha? 126. 126 ming yurgan. Texnik holatlar yaxshi. Motor xalavoy qilib kelishi tayyor. Yaxshi. Benzinda. Benzin. Narxi nechi pul? 19300 so'raymiz. 19300 kami bor kelishiladi. Faqat naqdi ham yo'q, barter variant. Bank orqali ham kelishilaveradi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? Mana shu yerda nomer bor-a. Hozir ko'rsatamiz. Aloqaga chiqib olasizlar mashina ma'qul kelsa. Mana bu yerda nomerlar turibdi. Mana 90 kodi bilan 540 0004 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolganimiz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Mashinani ko'ryapsizlar, 4 ta baloni yaxshi, yangi holatda. Balonlarda chiqimi yo'q. Kraskasi top-toza deb aytib o'tilyapti. Xo'p, bu yerda mana salon ko'rinishi yaxshi. Avtomat, podagrev. Aytib o'tganimizdek, mashina benzinda barcha o'rindiqlar joyida. Agar gaz bo'lgan bo'lganda, mana shu orqaga metan qo'yilasi, 3-chi qator o'rindig'ini o'rniga. Men Toshkentda hozir 20 dan ortiq Captiva syomka qildim. Barchasi benzinda, do'stlar. Bizani vodiyga o'xshab, unaqa darrov gaz qo'yish boshqa yo'q ekan. Nomerlarini ko'rsatdik, narxini aytdik. Kimga qiziq bo'lsa, video avvalida aytilgan raqamlarga aloqaga chiqarib berasizlar. Do'stlar, Trekka so'rganlar uchun marhamat. Qop qorasidan 2019-yil ishlab chiqarilgan, 4 ta balon ko'ryapsizlar. Yangi balonlar chiqim yo'q. Kraska toza, yurgani. Hozir ikkalasini ko'rsatib qo'yaman. Kraskasini toza deb ma'lumot berishdi bizga. Hozir bir qator salonni ko'rsataman. 4 ta yangi balondaligini aytdim. Hop, premyeridan ekan bu do'stlar. Yurgani mana tabloda ko'rishingiz mumkin. 58300 88. Bu yoqda o'sha avtomat korobkasi, media tizim, salonlar. Yaxshi holatda. Videoda ko'p ham cho'zmayman, hozir prima egasini noverini aytaman i mashinani ma'qul narxini aytaman, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar orqalar. Ko'rasizlar, bo'm-bo'sh. Aka, narxi nechi pul buni? 17 ming. Kami bor kelishiladi. Kami bor kelishamiz. Faqat naqdkami yo'q, ana barter nimalarga kelishaverasiz, faqat naqdga. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 97425 4646. 97 kodi bilan 440 425 425 4646. 46 46 raqamlarga aloqaga chiqasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Top-toza masalan. Top-toza. Chiqimi yo'q. Balonigacha yangilab, baloni yangilab qo'ygan. Xullas, olasiz, minnasiz. Dokument qilib. Do'stlar, Toshkent Sergelidan 2018-yil ishlab chiqarilgan Captiva 4 zavodskoyda o'sha oxirgi ishlab chiqarilganlaridan do'stlar. Qop-qora rangda, kraskasi top-toza, kampyosi yo'q. Minishga tayyor mashina deyapti egalar. 4 ta baloni ko'ryapsizlar. Yangi, yaxshi holatda. Qog'ozlari, salon ko'rinishi. To'g'risi do'stlar, bunaqa 2018-yil ishlab chiqarilgan Captiva'larni hozirgi kunda yaxshi holatdagisini topish qiyinroq. Topasiz ham, topasiz, faqat narxi qimmat. Chunki bular uje chiqmay sotuvda to'xtatilgan mashina. Faqat bozorlardan olasiz yurganini. Bu 50 ming probegda. 50 ming probegda. Orqa boshqa nimalarni ochib videoni cho'zmaymanda, hozir premium narxi bilan egasi nomerini aytaman. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Aka, narxi necha pul deyapsiz buni? 25 ming kami bor kelishiladi.
Fakat naqd pulga beriladimi yoki kelishaveramiz o'sha odamlar bo'lsa? Faqat naqdga. Necha raqamdagi telefon qilsa mashina ma'qul kelsa? 97 kod bilan 763 75 75 raqamlariga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olishadi. Do'stlar, Captiva 2015 yil ishlab chiqarilgan ekan. Pony to'rqilangan ekan do'stlar, 2015 yil ishlab chiqarilgan, to'rqilangan. Kraskasi o'sha bilasizlar, atak kaltak yo'q, boshqasi yo'q, top-toza, faqat to'rqilish uchun o'sha bir nechta detallari o'zgartiriladi. Bu aslida Captiva 3 avionlik motorda, Pony o'sha oldi orqa tortadigan baquvvatidan, eng Captiva'lar ichida eng baquvvati oldi orqa tortadigani. Kraskasini aytdik. Yurganini qancha dediz? 113 000 probeyda. Balonlarni ko'ryapsizlar, 4 ta baloni yangi, yaxshi holatda 18 razmerlik balonda. Salon ko'rinishlari. Xo'p, hammaga 3D kovrik tashlab qo'yilgan, linoleum ham unni bosadigan 57 000 probeyda degan aytdik. Bu yerda ruliga e'tibor beringlar, rullari va korobka avtomat media tizim, Bluetooth, o'zini o'rindiqlari. Oxirdan ko'rsatib qo'yaman. Suv bo'lsa, aloqaga chiqasizlar o'zingizlar. Oxirdan ko'rsatsa. Xo'p, tegdi. Lapasim balon. Orqa oynada tamirovka boshqa yo'q. Narxini bilamiz. Qiziqsanglar, aloqaga chiqasizlar. Narxi necha pul aka? 19 yarim. 19500 kami bor, kelishiladi. Faqat naqdgami yo kelishaverasizmi? Kelishamiz, telefon qilsin. Aha, ishonchli insonlar bo'lsa kelishaverar ekan. Qiziqqanlar bo'lsa necha raqamlarga telefon qilsin? 90510. 90 kodi bilan 510. 7653. 7653 raqamlarga telefon qilsa, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, trekker so'raganlar uchun 4tasi birda har xil svetdan bor ekan. Oqa deysizmi? Nima deydi ona svetni? Mokri deydimi? Xullas, barcha svetdan bor. Pozitsiyalar qanaqa bo'ladi? Hammasi avtomat premieridan. Ishlab chiqarilganligi qanaqa bo'ladi? Uchalasi 19 va 20. Uchalasi 19, oq bilan ikkita mokri 19 va 20. Yurgani? 16,5 ming. Bunisi 16,5 ming. 54 ming yurgan. 54 ming probeyda, 30 ming yurgan. 20 ming yurgan. Narx necha pul buni? 16,5 ming. Ana ham 20. Bu ham 16,5. Narginisi 20-chi yilgi. 20-chi yilgi 17,5 ming kami bor kelishiladi. Faqat naqdga berasizmi yoki kelishaverasizmi ishonchli insonlar bo'lsa? Faqat naqdga. Necha raqamlarga telefon qilasizmi? 98. 98 kodi bilan 007 1887 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hozir men bir chekidan boshlab tezda video cho'zilmagan holatda salonning boshqa joylarini ko'rsatib qo'yaman. Hop, aytib o'tganimizdek, bular premier, barchasi premier, o'sha top, full komplektatsiya, avtomat korobka, bu yerda ko'ryapsizlar, yurgani 51 ming. Oppoq 51 ming yurgan ekan, do'stlar. Qanday jon aka? Motor ko'rinishlari, keyingisi mokri bu. 18 razmerli diska balonda. Xullas, mashinalarni balonda boshqa joyda chiqimi yo'q ekan, oladi biladigan holatda 31 ming probeyda. Bu yerda multimedia, avtomat korobka, chikol, bu yerda ko'rasizlar, hammasi o'sha salon, zavod holatda. Orqadan ko'rinishi. Xo'p, benzinda barcha mashinalar gaz qo'yilmagan, zapas balon, damkirat kuchlari joyida. Bu keyingisi, keyin ko'rsatadigan, bu 2020 yil ishlab chiqarilgan, bu ham o'sha premier avtomat korobkaligi. Motori ko'ryapsizlar, benzinda gaz qo'yilmagan mashinaga 4 ta baloni yangi, yaxshi holatda. Salon ko'rinishi, mana salonlarni ko'ryapsizlar, bu yerda elektronik ko'ryapsizlar, avtomatlarini ko'rib tashlab qo'yilgan, 19641 km yurgani. Bu yerda ko'ryapsizlar mana avtomat. Narxlar bo'lsa, bu 17,5 ming kami bor ekan. Keyingi 3tasi 16,5 ming kami bor kelishiladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, video avvalida aytgan raqamlarimizga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotlarni o'sha raqamlardan olasizlar. 2013 yil ishlab chiqarilgan Stanley
Klasik kanaka? Klasik bitti kırlasıda bu. Bitti kırılarda. Koyan joy toza. Geçir şu olur abi. Nafı ne iş bu? Nafı 15 bin. 15 bin? Kâmı bor kereşim. Ya boluşu 15 bin. Boluşu 15 bin. Satır için. Fakat nakit ya. Nakit ya. Neçi rakamla ki telefon kılsın? 94. 90 kodu bu lan? 505. 505. 17-57. 17-57 rakamları telefon koşar. Batafsır malumatı o şu rakamda oluşadı. Yeni holatlar yaxşı. Ha ha ha. Bir kotor maşından aylantı kursuklarına tesir vurursa. Bozorcu versen. Kraskasını içtiğiyle bir de krilla da var. 4 de balonu. 4 de balonu. Yani yaxşı holatdayken. Hop. Salon. Kuryosları. Hop. Bir o da. Avtomat orundular kızıydı. Çihol diye startak koyulubdu. Doğru hesap koyulacağım salonca. Yeni holatlarını yaxşı yapıyorlar. Hazır maşinanı bulamız. Cihaz yaptık. Bizim bir yere. Bir oda var. Zapas. Balonlar geçti joyda. Salonda 3. kotor orundu koyan joyda. Hazır kursatı koyamak yapsalar ya kızı olsa. Hop. Hammasi yaxshi idealni holatda. Kim agar qiziq bo'lsa, o'sha video avvalda aytgan raqamlarimizga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Do'stlar, trekker so'raganlar uchun egalaridan, prema egalaridan nechinchi yil? 19 chiqqan, 20-yil yanvarda olingan. Zavodda 19-yil ishlab chiqarilgan, egasini qo'liga 20-yilda salondan olingan. Yurgani qancha? 12,5 ming. 12,5 ming kilometr probeyda. Probeyda. Kraskasi toza. Toza. Hech joyi burut joyi bunasi bo'lgan joyi yo'q. Aha. Mashinani idealni yaxshi stasiyada yurgani ham kam ekan. Narxi nechta bo'ladi aka? 17 bo'lishi. 17 ming bo'lishi. Faqat naqdga berasizmi, kelishaverasizmi? Yo'q, naqdga beraman. Faqat naqdga. Mashina ma'qul kelsa, o'shunaqasini qidirganlar bo'lsa, necha raqamlarga telefon qilasiz? 90 kodu bilan 045 36 46 rakamlarga telefon qilasizda, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar do'stlar. Videoda aylantirib cho'zib yurmadimda, prema egasi nomer bilan narxini aytib qo'ydim, ma'lumotlarni aytdim. Qolgan qiziqqan ma'lumotlaringizni aytilgan raqamlardan telefon qilib bog'lanib olasizlar do'stlar. Do'stlar, Tracker 2019-yil ishlab chiqarilgan, 19-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi top toza deb aytib o'tilyapti, benzinda mashina. Gaz qo'yilmagan, balonlarni ko'ryapsizlar, 4 ta baloni yaxshi yangi holatda. Balonlar yaxshi. Hop, probeg mana 6425 km yurgan. Hop, cruise control bor, avtomat korobkasidan. Avtomat korobka. Yeni holatlar yaxshi, yurgan probeg kam, ko'ryapsizlar. Yaxshi holatda, oppoq, kraska toza. 4 ta baloni yangi. Balonida chiqim yo'q mashinaning. Olasiz, dokument qilasiz, minasiz. Narxini 17,5 ming so'ralyapti. 17,5 ming kami bor, kelishiladi albatta. Agarda avtokredit qilmoqchi bo'lganlarga kreditga kelishilgan senada kelishilgan muddatga iloji bor ekan do'stlar. Mashina ma'qul keladigan bo'lsa, 93 kodi bilan 3900045 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar.